Hammaga assalomu alaykum. Men 38 haftalik homiladorman. Farzandimni Andijondagi xususiy raddomda dunyoga keltirmoqchiman. Hozir raddom sumkamni qisqacha obzor qilib beraman. Demak, kerak bo'ladi dokumentlar, to'lg'oqni yengillashtirish uchun efir moyi, Bepanthen maz, tetraksiklin maz, tasbeh, termometr, bint, xurmo nashpayt yeyishlik uchun, shirinlik olsanglar ham bo'ladi, reklama bo'lmasligi uchun qo'ymadim, va perchatkalar. Rodzal uchun rezinoviy tapochka. Yotganda ham ichishga qulay bo'lishligi uchun uchi shunaqa suvlar, oddiy suv. Одноразовый plyonkalar, bolani artish va o'rash uchun maxsus matolar. Va kattalar pampersi, bir dona kerak bo'ladi rodzalga, onaga kiyishlik uchun sarochka va bolani o'rash uchun plet. Bolaga 2 qator kiyim, tug'ilganda kiyishlik uchun. Endi rodzalga zaryadchik kerak bo'ladi. Onaga ishlatgani tug'ruqdan so'ng ishlatiladigan gigiyenik vosita. Bola uchun birlik pampers. Klyonkali plyonka. Ona uchun kosmetichka, buni ikkinchi qismda obzor qilib beraman. Tapochka. Rulonli quruq salfetka. Ko'krak uchun yostiqchalar. Ona uchun paypoq, bir juft. Bola uchun dastro'mol to'plami. Kerak bo'lsa ishlatilinadi. Bola uchun butilka, shishali bo'lishligi kerak. Bola uchun so'lakcha, qo'lqopchalar. Ona uchun ichki kiyim. Bola uchun burun aspiratori. Muslinoviy pletlar. Yoz oylarida bo'lganligi uchun bolaga ishlatishga qulay. Bola uchun juft paypoqlar. Ona uchun pijamalar. Emizishga qulay bo'ladigan pijamalar olish kerak. Bu ham pijama ona uchun. Bolani o'rash uchun maxsus mato, yana bitta. Bu juft paypoq ona uchun. Bolani yo'rgaklash uchun mana shunday tayyor yo'rgak. Qo'llar qimirlab ketmaydi. Zarurat bo'lsa ishlatilinadi. Bu ham juft kiyimlar bolaga. Bular bodikchalar. Bolani ko'p kiyim almashtiriladi. Shu sababdan ko'proq kiyim olish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bola uchun bosh kiyimlar, 2 qator va 2 qator ishtonchalar. Zarurat bo'lsa ishlatilinadi, bo'lmasam yo'q. Bu tug'ruqdan so'ng ishlatilinadigan benkun, qorinni o'rashlik uchun onaga mato, kremlik salfetka, ho'l salfetka, bunisi yana одноразовый plyonka. Bu tug'ruqdan so'ng ishlatilinadigan ona uchun gigiyenik vosita. Bu pamperslar, kattalar pampersi. Quloq va kindik uchun ishlatilinadi. Cho'miltirish uchun vosita va nam salfetkalar. Agarda sizga qaysi raddomda tug'ishliligim qiziq bo'ladigan bo'lsa, menga obuna bo'ling va fikringizni kommentariyada qoldiring.